Men bir minutda житель ga prezidentlik qilaman. Житель lar, sizlar tayyormisizlar? Ha, tayyor emas bo'lsanglar, mana sizlarga. Endi tayyormisizlar? San prezident emassan, man haqiqiy prezident. Rostdanmi? Mana senga haqiqiy prezident qanaqa bo'lishini ko'rasan. Давай, mushaklar otinglar. Ha, пиздюк chalar. Ha, endi men mazza qilaman. Endi bizani qirollikda qonunlarni tushuntirib o'tsak, agar yomon житель larni biz 18+ ishli qilamiz. Yo'q, men yomon житель emasman. Mana unday qilmang. Bo, olib ketinglar buni. Do'stlar, tushundinglarmi? 100% hamma yaxshi bo'lishi kerak. O, Jumon, qalaysan? Yaxshiman, qalaysan sen? Yaxshi yuribsan? Tinch. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu qirollik narsasini qurishimiz shartmi? Да, qurishimiz kerak. Bo'ldi, quramiz, lekin men qurgim kelmayapti. E, o'lib ket bo'lmasam chiri. Ha, bo'pti, bo'lmasam buni qurishga men harakat qilib ko'raman. Men jumonkaman-ku. Va hammanglar qurishlaring kerak, пиздюк chalar. Hoy Down, men senga aytgan edim, barcha qirolliklar bizga soliq to'lash kerak edi. Nega to'lashmayapti? Hammasi rozi, faqat Creeper rozi emas. Hozir xatdan shuncha u haqida ma'lumot yetkazadi. Ha, rosa, Creeperlar qiroli senga qarshi chiqmoqchi, lekin kanalimizga obuna bo'lishmayapti. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Hozir xatdan shuncha kelyapti menimcha. Ha, bu qirollik. Bu qirolligimiz eng zo'r qirollik bo'lishi kerak, sizga ishonaman. Men keldim. Короче, ular Creeper biz bilan urushmoqchi. Endi nima qilamiz? Ha, unda hammani birin-ketin chaqirgan. Bu bizning yangi akkauntimiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Hoy do'stlar, sizlar kanalga obuna bo'linglar deyishlaring shart. Yo'q, aytmayman. Aytmasalaring otib tashlayman sizlarni. Yo'q, aytmaymiz baribir. Bo'pti, mayli, aytamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Jonli Kanalga. Rost aytmasanglar otib tashlaydi. Men Jumonman. Bo'ldi, aytamiz. Kanalga obuna bo'linglar. Bo'ladi. Ha, qirolliklar kelyapti hozir. Kelishyaptimi? Birin-ketin kelsin. Ha, skeletlar qiroli kelibdi. Короче, sen nima uchun meni chaqirding? Va sen bilan, короче, shartnoma tuzmoqchiman. Menga rozi bo'lasanmi? Ha, o'ylab ko'raman, братан. Qara, lekin rozi bo'lmasang birga ishlashimiz kerak. Qara, ichingni o'zi to'kilib ketibdi borib. Ha, bo'ldi. Ha, mana zombilar qiroli keldi. Lekin men undan qo'rqaman. Ha, men bilan shartnoma tuzishga rozimisan? Ha, o'ylab ko'raman, bilasizchi. Men unda senga shartnoma. Bo'ldi, ko'timni artsam bo'ladimi keyin? Ha, mayli. Bo'ladi. Bo'ldi, sen bilan shartnomaga roziman. Ko'timni artish uchun oldim, eslatib qo'ydim. Endi esa qoravoy skeletlar keldi. Hoy, qancha nima uchun chaqirtirding meni? Короче, men sen bilan shartnoma tuzmoqchiman. Rozi bo'lasanmi? Ha, shartnomangni o'ylab ko'raman, lekin bitta shart bor. Qanaqa shart? Ha, sen Nezerga o'tmaysan, ukatoy. Men ham seni yurtingga uncha-muncha urush qilmayman. E, sani yurting nima ko'timga ham tiqamanmi? Na, sen ko'p gapiryapsan. Mayli, men sen shartingga roziman, men sen bilan kelishuv qildim. Ha, bo'pti, mayli. Bo'pti, chichqoq. Bo'ldi. Faqat Creeperlar bizga rozi bo'lmadi. Men ular rost ekan, urush boshlamoqchimiz bilan. Yo'q, e. Qo'rqamiz ha biz ulardan. Yo'q, e, qo'rqmaymiz, biz ularni yutamiz. Mana. Nima bu Creeperlarning bayrog'imi? Ha, u Creeperlar bayrog'i. Ular. U biza bilan gaplashgani kelyaptimi? Ha, ular juda ham g'ash kelyapti. Братан, qilaysan chichqoq. O, o'ynashma, hozir basharang buzib qo'yaman, seni yutamiz biz. Ko'p gapiryapsan, birinchiki, mani kiyimimni ko'ryapsan, qo'limni qara kuchliligini. Bu gaping uchun menga javob berasan. Qara, bo'pti. Chichib qo'yding, Greg gapira olmay. Men chichganim yo'q, просто chichga bo'lmaga yo'q edi. Zo'rsan sen. Bizani bularga o'zi kuchimiz yetadimi o'zi? Yo, bilmadim-ku, lekin boy bergan qog'ozing qattiq ekan. Mayli, yaxshi. Ye, bu qo'ndivoy kim bu? Men Enderman. Bu bizga yordam beradi. Unda teleportatsiya bor. Ya, menimcha yordam bermasa kerak, bu chichib qo'yadigan bolaga o'xshab qolibdi. Biza urushga tayyormiz. Men yordam beraman senga, uka. Men ham tayyorman urushga. Давай, urush boshlaylik. Давай, boshlaymiz, bolalar. Sizlar boshlaysizlarmi? Ne? Varog'ni yumshoqrog'ini ber bundan keyin, ho'kiz. Ha, bo'ldi, boshlandi. Xo'sh, creeperlar ham dinamitni boshlab yuborishibdi. Xavotir olmanglar, baribir ham tegmaydi bizga. Ne, bizga tegmaydi. Yo'q, bizga tegishi mumkin lekin. Va tegmaydi, xavotir olmanglar. Ye, men nazoratim ostida hammasi. Piu bam. That could have gone better. Voy, boshim yomon og'ridi, chiridik lekin, ничего hech nima qilmaydi. Да, просто bizani askarlarimizni 95% qirilib ketdi. Hech nima qilmaydi, bosamiz, bolalar. Да, bo'lsa bizni. Qog'oz qattiq ekan. O, men bir o'zim urushda qolib ketdim, nima bo'ladi? Yo'q, aka, siz o'ldingizmi? Yo'q, qochishim kerak. Bu yerda o'lib ketaman. Sizlar uxlamanglar. Biza prezidentga bosh ko'tarishimiz kerak. Uni deb urush bo'lyapti. Creeperlar urush boshladi. U qovun miyani deb qo'ydi. Ana shu ahmoqqa urush boshlaymiz. To'g'rimi, askarlar? Ha, boshlaymiz. Ha, boshlaymiz. Давай, men sizlar uchun bosh bo'lib beraman. Bizga bunaqa qotil prezident kerak emas. Sizlarga mana pul. Pul kerakmidi? U pul bermayotdi bizga. Mana sizlarga pul. Mana boshqa pul qo'yapti. Ha, mana. My family can't sleep at night. Man oilam yo'qotdim, uritib. Давай, yaramas Ref, yaramas Ref. Ref ustidan urush boshlaymiz. Ref yo'q bo'lsin. Ref dad bo'lsin, bu yerda Ref qolmasin. Ref kerak emas. Давай, voy. Ketdik Ref qasriga. Biza Refni yo'q qilamiz. Ref yomon. Really mad right now. But O'zinglarni bosinglar, nima bo'ldi? Men sizlarni himoya qilaman. Ne, ko'tingga tiqding, ukam. Sen o'zi o'zingga himoya qil. Ukam, sani deb hamma qirilib ketyapti. Ya, xavotir olma, o'zim amalliman. Hozir yana bir marta urush qilib yutib ketamiz ularni. Ko'tingga tiqding, ukam, xafa bo'lmagin, qog'oz menga berging kelmayapti. blown up. You're Don't Ref, ya'ni yo'qolsin, yo'qolsin Ref, yo'qolsin. Va o'zinglarni bosinglar, hammasi zo'r bo'lib ketadi. Juda bizga urush boshlanyapti. O, nimalar otyapsizlar, Otmalaring bunaqa musullarni. Juda bizani bosib oladi ular. Yo, yana bir marta urush qilamiz, xavotir olmanglar. O'zinglarni bosinglar, yana bir marta urush bilan zo'r bo'lib ketadi. Ha, bo'qingni yebsan, ukam. Yo'qolsin, Ref, Ref, yo'qolsin. O'zinglarni bosinglar, menga ishonasizlar-ku axir. Yo'q, ishonmaymiz, bor yo'qol. Esi yo'qol, yo'qolsin, Ref, dam bo'lsin. Hokimiyatni menga bermaysizlarmi? Look, peace is boring. We need action, excitement. Who wants peace? Давай. That's all my viewers want to see. O'zingni bos, hammasi nazoratim ostida. Ko'timizga tiqib qo'yding, to'g'risi, Ref. Yag'i, sizlar menga ishonasizlar-ku, yana bir marta urush qilamiz, zo'r bo'lib ketadi. Mana bizning texnologiya ko'tiga kirib ketdi urushdan keyin. Menga atigi 17% odam ishonadi. Ular ham zo'r, men hali xavotir olmanglar, shular bilan ham yutib ketaman creeperlarni. Да, orqamdagi suyakka o'xshab qolasan yaqinda. Xavotir olma, Jumon, o'zim amallayman hammasini. Men Jumon emas, Jimongman. Короче, senga xat bor uka. Да, ular bizani hozir bosib oladi, creeperlar. Xalqimiz ham o'zimizga qarshi chiqyapti. Yo, xavotir olmanglar, yutib olamiz. Mana shu sizlar menga ishonasizlar-ku. Да, men senga bo'qib ishonaman. Menga ishoninglar, men hammasini besh qilaman, bolalar. Да, mayli, ko'ramiz-da. Va давай, yana bitta urush boshlab yuborsak, zo'r bo'lib ketadi. No, juda yomon ishlayapti. Yeah, I mean, kind of O'te. still here, right? Exactly. Juda nimadir не то bo'lyapti. Senga ham sezilyaptimi? Да, sezilyapti, Jumong. Jumong emas, Jimongman men. Jumong. Xalq, menga ishonasizlar-ku, yoramiz hammasini. Ishonsak bo'larmikan? Давай, bosinglar. Давай, biz ketmasak bo'lmaydi, juda hamma yoq ko'tiga kirib ketdi. Ha. Ketish kerak. Aholimiz yarmi o'lib ketdimi, bolalar? Да, yarim emas, 99%. Voy, tugabmiz-ku. Jumong, biz orqaga qaytmasak bo'lmaydi. Да, orqaga qaytish kerak. Raf, ya Ref. Короче, isming ham muhim emas menga hozir bu vaqtda. Ko'tiga kirib ketyapti hamma narsa, qaytish kerak. Sen hech qayerga qayta olmaysan, Tursiqboy. Sani o'ldiraman men, yaramas. Уже befoyda. Sen chichib qo'yding hamma yoqda, братишка. Dabdala qilib tashladik hamma yoqni, ko'ryapsanmi, братишка? Creeperlar bilan urushmaslik kerak edi, down. Xavotir olmang, biza yutib ketardik, просто san chichib yubording. Ketish kerak, yur, yur. Da, bu vaqt orqaga qaytiladigan. Esingdami, Ref, bu yerdan qaytsak bo'ladi. Esimda, bosib qaytsak bo'ladi. Lekin Давай. kerakmikan, a? Ha, bosamiz. Sizlar qaytolmaysizlar, chunki sizlar downsizlar, qaytmaysizlar uka. Shu gaping uchun ham qaytamiz. Давай, Jumo. Da, Jumo, biz qaytdik. Endi bu qasrni yana qaytadan qurishimiz kerak. Da, men senga bitta gap aytmoqchiman. Nima gap o'zi? Sen bu yerda hech kimsan. Tushunsanmi? Seni men o'ldirmoqchiman. Nima? Nima qilyapsan do'stim? Biz do'stim edik-ku. Yo'q, endi men qirol bo'laman. Sening davring o'tdi, Ref. Kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Bugungi video shu joyda tugaydi.